birga o'tirishlarni birida biz san'atkorlar hammamiz kutmiz deb aytgandingiz. Va shundan so'ng bu borada Rashid Xoliqov bilan hammaning oldida ko'p marotaba tortishgan edingiz. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli aziz yurtdoshlar, sizlar bilan men Jamshid Ismatov, kanalimizga xush kelibsiz deb bugungi video lavhamizni boshlaymiz. Aziz do'stlar, bugungi video lavhamiz juda ham bir shov-shuvli video lavhalardan biri bo'ladi deb o'ylayman. Kechagina O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonovaning Gulnora Karimova haqida gapirgan gaplaridan keyin bugun Gulnora Karimovaning qizi Imon Karimova o'zining Instagram sahifasida mana shunday post qoldirdi. Marhamat, mana shu postni hozir men sizlarga o'qib beraman va undan keyin o'zingizning fikr mulohazalaringizni albatta kommentariyada yozib qoldirasizlar degan umiddaman. Hurmatli Yulduz opa, siz Turkiyada quvg'inda yurgan paytlaringizda va siz sevgan xalqlar do'stligi saroyida konsert bera olmagan kunlaringizda onam sizni qo'llab-quvvatlaganidan joningizga aro kirganligini eslaganingiz uchun men va akam nomidan rahmat aytaman. Ya'ni shu davrda hukumat idoralari tomonidan sizga nisbatan keskin taqiqlar bo'lishiga qaramay, asrlar sadosi sahnasida qizingiz Nilufar bilan chiqqaningizni ham eslaymiz. Va siz o'sha yerda taqiqlarga qaramay onamning yordami bilan O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidenti, ya'ni bobomizga atab jon dildan yaxshi, hech kimga bermaymiz seni O'zbekiston qo'shig'ini ijro etgandingiz. O'tgan yili Xalqlar do'stligi saroyida bergan konsertingizda onamning guli kolleksiyasidan libos so'rab olib turgan edingiz va ushbu libosda sahnaga chiqqaningizdan ham faxrlanamiz. Shuningdek, biz sizdan shaxsan onam uchun yozib va kuylagan taniqli Gulisan qo'shig'ingiz uchun ham rahmat deymiz. Siz juda ham yoqtirgan o'sha biz bilan birga o'tirishlarni birida biz san'atkorlar hammamiz kutmiz deb aytgandingiz. Va shundan so'ng bu borada Rashid Xoliqov bilan hammaning oldida ko'p marotaba tortishgan edingiz. Lekin biz hozir ochiqchasiga, shaffoflarcha tan olib aytamizki, siz xalqimizning eng g'ururli san'atkorisiz va sizdan boshqalar o'rnak oladi. Sizga Alloh barcha qilgan yaxshiliklaringizga yarasha ajrini bersin, deya o'z postini tugatadi.